Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar. Sizlarga Rahmon Rustam aziz vatandoshlar. Bizda aytadiku komandamizda o'zgarishlar bo'ldi. Xudo xohlasa o'zimizga bitta yangi baza qo'ldik. Imini YouTube uchun. Bu mana ancha yillik orzuim edi va nihoyat shu orzuimga yetdim. Aynan montajchilar bemalo o'tib komfortda ishlashi uchun bir ofis qildik. Shu ofisda sizlarga mana ko'rsatmoqchiman. Qani bo'lsam ketdik. Kimga qiziq bo'lsa like bosinglar. Ayani do'stlar shuni aytmoqchimanki, bu ofis Uztrend o'quvchilariga, bizi Uztrend onlayn maktabimizning o'quvchilariga 24 soat ochiq. Kim Uztrenddan bemalol kelasizlar, ish masalasini, jarayonlarini ko'rasizlar, shu bilan bir qatorda o'rganasizlar ham bilmagan narsalarni. Bemalol maslahat ham olishingiz mumkin bizdan. Xo'p, mana shu ofis. Shu ofisda shunaqangi oldikki, aynan 24 soat biz kirib ishlaylik. Evet, bu Ali. Ali bilan hali sizlar tanishtirganmiz, hozir tanishtiramiz. Albatta do'stlar, rabochi momentlar remont ketyapti. Xo'p, kirganda mana shunaqangi kichkina zalcha bo'ladi. Bu zalda kojini divan qo'ydik. Asosiy bizni rabochi ishlaydigan joyimiz mana do'stlar. Hali biz masalan bu joyda oldik. Endi hozir seksekin mebel-pebellar qilyapmiz. Birinchi maslahatda Ali bilan tanishtirmoqchimiz. Qanday sizlar? Yaxshimisiz? Ali, men Instagramga e'lon bergan paytim kelgan, ha? Men montajni chotki bilaman deb, lekin pahlavon shuni ko'rib, "Ha, bo'lmaydi" degan. Lekin hozirgi kunda mana o'rganib ketdi. Pahlavonni o'zi o'rgatyapti. Hozirgi kunda ko'p video montajlarda ham daje Ali hozir qilyapti. To'g'rimi? Shu bilan bir qatorda Alining o'zining spetsialistligi bor. Bu aynan Photoshop o'tiring bemalol. Hali kreslo olganimiz yo'q, aynan o'tirish uchun kreslolar. Agar kimda shunaqa kojinli kreslolar bo'lsa, mana unaqa ko'rsating. O'zimga olib faqat. Mana kreslolar bo'lsa, bizga chiqinglar. Shu bizga yana bitta, ikkita, uchta kerak. Hozircha xudo xohlasa olamiz. Alini ham tez kunda nimasi chiqadi, o'zining kursi chiqadi, aynan Photoshopga o'yib. Mana hozir ham shu onlayn maktabimizda dizaynni Ali qilyapti. Mana polni mana shunaqa bo'ladi, onlayn maktabimiz dizaynni. Bu yerda YouTube darsligimiz bor, ko'pchilik biladi. Hozir endi Photoshop darsligimiz chiqadi, undan keyin rus tili, ona tili, rus tili kursimiz ham chiqadi. Bemalol o'zbekchadan ruschani o'rganaman deganlar uchun ham kurs tayyorladik, uje tez kunda chiqadi. Demak, Uztrend bizde o'quvchilarimiz. Hozirgi kunda Uztrend maktabimizda 526 ta odam bo'ldi. 526 ta odamni biz qishgacha niyat qilyapmizki 1000 ta bo'lishini. Bular kim? Aynan youtuberlar. YouTube'da o'rganmoqchi bo'lgan talantli bo'lar hali tez kunlarda ko'rsatib boraman. Uztrendchilar, agar sizlar bo'lsanglar, hozir kommentariyalarni to'ldirib tashlanglar. Yozinglar kim Uztrendda yozsin. Uztrend shunaqangi hozir biz bir oila bo'lib qoldikki, shunaqangi bir obshestva vabshe. Men uyquryapman. Mana shogirdlarim kelib menga yordam beryapti. Shu ofisda ham Uztrend bo'llari bilan qildik. Kelishdi mana shu aboylarni olib yopishtirdik. Yana Uztrend kim Peterdan, kim Moskvadan, kim Yekaterinburgda masalan Peterdagi bollar masalan Moskvaga borsa Uztrend bir-birini kutib olib, mehmon qilib, mehr-oqibat juda ham faxrlanadigan darajada. Buni bizni alohida chatimiz bu. U chatga shu bizni kursimizni sotib olgan bollar qo'shiladi va o'sha chatda xudo xohlasa rivojlanamiz. Va'da berganimdek, do'stlar, men niyatim shu 1000 ta odam qilgandan keyin aytuvdik, 500 tadan hozir gruppada o'tsa, bir-birimizni kanalimizni reklama qilib, hamma o'zini kanalda qilayotgan ishlarini shu o'zimiz podpiska bo'lib, prosmotrlarni o'zimiz boshlaymiz birinchi bo'lib. Shu bilan bir qatorda Uztrendda hali ko'p yangiliklar bo'ladi va ularni ko'rib o'zingizlar guvohi bo'lasizlar. Yana shu yerda bir narsani aytib o'tmoqchiman, qaranglar. Men aytdim, bitta mashina deb, misol Lada Largus Uztrendda obunachilariga bittasiga shu sertifikat, kim sertifikat oladi, o'sha sertifikatda nomeri bo'ladi. Lada Largus avtomobilini beraman dedi. Bu fikrimizdan qaytganimiz yo'q, men albatta o'quvchilarimga Lada Largus avtomobilini beraman. Lekin undan oldin biz yangilik qilishga harakat qildik va shu ofisda oldik.
Bu ofiske hem cüde nu gerekli geçe pul sarfladık. Ne mi uçuyum? Bu aynen özümüzde okuçular uçuyum. Özümüz uçuyum hem okuçular uçuyum hem. Bir malo gelip, tvorçiski moment dedik bu. Bir malo maza kılıp, birbirimizden yaklaşıp, opt almaşı uçuyum. Bizde bir de bazamız görüş gerek. Bana çünkü, çünarsan ofşik, bundan keyin yine rozgırışlaklama, okuçularım örtası, notebookla, kamerala ve albatta moşuna hem böyle adı. Kışkaca, minkte bölüştü plan kılı yapıp. Stop, ikinci joy. Kıb yapıyordum. İkinci joy bu Aziz Avto Analizi kanalının joyu. Bir yerde kula olası bana kompüter koydu. Bu kompüter diyem ne iş bulgu getirdi? 120 bin hemen şu kompüterde getirdi. Şimdi aynen montaj işlerdi. Şunu arsala böladı. Bu dosya gelime böladı. Kelamız bir günlük Ali ne kıladı gönüşü, mana kıladı gönüşü, pahlavun ne kıladı gönüşü yazılıp getirdi. Bu şey iş gün okurda böldü mü yok mu? Şöyle ama özünü nimasını yazdı. Lekin bilmem ki hama hiç bilmeydi. Bu mana joyum stol. Demek bana bitti kompüter YouTube için bittası Ustrend online maktabım için telefona kutuşu ne? Bitti bana da küçüğüne yine GoPro kamera bor ve YouTube knopkam bunu fikirlerde yazıyla ilip koysam böyle adı mı yok mu? Bir yerde ise dostlar Ustrend maykaları bolla açı böylece kiyip yürüyüştük ya. Bozorga kırsa yok ki bir kargo center gibi başka cevap kırsa sen Ustrent'ten mi? O ya be. Dip kızmış atmak ya. Çünkü biz futbolkalar gelecekte küçük ayıtıramız. Benim alo futbolkaların bizden oluşuyla mümkün. Şu an bir kat orada. Yani bu pahlavonlu joyu. Samı moşni joy. Kegenden şu joyu talayma maliki böyle diyordu. Bir yerden okuyor yapsalar. Kopterla. Bunun var stabilizatör, 360 gradislik kamera ve yana pasta kameralar ve ikkita monitor, kolonkalar en oxirgisi ve nima deydi? Ovoz yozish uchun mikrofon. Bu pahlavonni joyi. Endi mana bu joyda do'stlar biz imina show qilish uchun bu joyni tayyorladik. Xudo xolasa bir yerga kreslolar qo'yib, svetlarni qo'yamiz. Mana ko'rib turibsizlar svetlarni. Bir tarafda ham svet. Hani ikinci tarafta hem svet, o zaman yonduramız hem gördüğüyle. Bir çizdi tvorçiski joy böladı, bir de haklı şovlar, yani yakında test günlerde yangilikler böladı. Haklı şovla haklamız. Oz köpçülgem yazıp da global mavzularda op çıkma yapsan, namaga kvartir remont görsat yapsan, kimga kızık, yo uyak, uyak. Hiç onu öyleyle köp odamga kızık kvartir remontu. Çünkü hemen niyatı uyukuruş ve o kazı. Bir yerde şu etkilerimde şov kılığımız yangi yönelişlerde YouTube'a okurup geliş niyatımız bor. Cümle bir katı orada. Bir yerde dostlar bana bolla uçun alohida haberge Japonya ilip koyduk. Alohida berge kuhnemiz bor. Bana hali ayıp ben korksam ama cüydüm remont narsalarımız yoktu. Kuhnem bor berge koyamız hali hala dilnik. Bak o kızı ben malo kelip lübü vreme burun arsa olup iyi iş için bir de tuvalet hocat ona öyleyme yamulmaz. Şu dostlar yani kanaka yönelişler YouTube'da böyle adı degen savullarga şunu arsana deyip aytaman ki birinci orada konfliktin situasyalı YouTube olamda ikide blogger uruşup olsayam şu mavzunu ikide blogger çakırıp şöyde muhokama kılamız. Bak o kızı yumur en bizi intellektual narsamız hozir kunda yumor yumoristik bo'la bo'lsa, aynan hazilkash, hazildi, vabshe yor voradigan, improvizatsiya qiladigan bo'la bo'lsa, ekranda raqamlarni ko'ryapsizlar, bemalol murojaat qilishlar mumkin ushbu raqamlar orqali sizlarni casting qilib olamiz. Biz bilan YouTube kanalda chiqasizlar. O'ylaymanki qiziq bo'ladi sizlarga. Xullas, ofis shu do'stlar. Hozir endi ikkinchi mavzuni boshlaymiz. Men o'ylaymanki, ikkovini bitta vipus qilganimiz qiziqroq bo'ladi ko'pchilikka. Hozir bir yosh bolani operatsiyasi uchun pul yig'yapmiz, lekin o'tgan safar videoda ko'p kommentariyalar bo'lganligi uchun u insonni ikkinchi oilasi bor va hokazo, hozir ular ham kelishibdi, o'z kirishadi, ular bilan bir suhbatlashamiz. Demak, videoni o'tkazmanglar, like bosinglar, endi qiziq boshlandi. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Kayfiyatlar? Kichkina qanday? Ya o'shoq ekanda. Buni tushunishimcha kasal bo'lganligi uchun so'kmaysizlar, urushmaysizlar, shuning uchun ham o'shoq. Demak, qarang, hozir kimdir agar ko'rmagan bo'lsa, akalar, aka bilan opani farzandi bor.
ne çekirgen? Tür yarım göstergen. Tür yarım göstergen. Parok serisi tört tarafıdan nuksanı borgen. Operasyon kılış gerek. Operasyonu 600 bin mi? 612 bin pülü kılış gerek dostlar. Video kılıp biz kullanık egünce video kıldık. Hozir kunda qancha pul yig'ildi? 431 ming. Obshiy. Obshiy. 431 ming pul yig'ildi. Ya'ni oz qoldi do'stlar, agar kimdan-kim qo'ldan kelsa, imkoniyat bo'lsa, shu yosh bo'luvchi uchun shu bank karta raqamlarini ko'ryapsizlar. Bank karta sizning nomingizda, bu yerda ham familiyasi Rahmonov bo'lganligi uchun ko'pchilik aytibdi, siz o'zingiz xotiningizning kartasini qo'yibsiz debdi. Shuni nega men kommentariyada shunday aytdim, lekin aslida unday emas biz. Mutlaqo begona odammiz, lekin musulmon. Nima deydi? O'zbekchilikda bizga yordam berdi. Rahmonova Shohista O'ktamovnaman men. O'zingiz? Ha, o'zim. Agar kimdan-kim agar yana ikkilansa, shubhalansa, telefon raqamlari mana bemalol kelib tekshirishingiz mumkin. Biz video qilishimizdan maqsad nima? Chunki kommentariyalarda o'qidim. Sizlar haqiqatlarda o'zgina har xil gaplar bo'lgan ekan, masalan, siz yana ikkinchi oilangiz bor, undan 2-3 ta farzandingiz bor. Ularni alimentini bermagansiz, vohokazo. Shular haqida bir yorug'lik kiritib ketsak, shu narsani odamlarga ham tushuntirsak, chunki kommentariy o'qiyotgan insonlar ham ikkilanishi mumkin-da. Shularni bir yorug'lik kiritib kelsa, opa, biz ikkomizga gaplashamiz. Siz bemalol bola bilan nima qilsiz? Aka bilan o'zingizga. Xo'p. Endi aka, endi bari so'rash kerak. Nima bo'lgan, nima qo'ygan? Haqiqatan ham ikkinchi oilangiz bormi, yo'qmi? Shunday. 2010-yil 24-sentyabrda uylanganman aka, haqiqatan O'zbekistonda birinchi oilamga. O'zingiz Samarqanddan? Samarqand viloyat Narpay tumanidan, Samarqanddan uylanganman aka. 2 nafar farzandim bor, haqiqatan qiz farzandim. 2 ta qiz farzandingiz bor? 2 ta qiz farzandim bor. U birinchi oilangiz? Birinchi oilamdan 2 ta qiz farzandim bor. Hozir endi kommentar qanchaligi endi yozyapti, endi uni hozir men anoqsam ham uni hammasi to'g'ri emas. Haqiqatan koronavirus boshlangani beri hozir to'lalganim yo'q, chunki o'zim ham ishsiz. Nima to'lalgan siz? Aliment. Aliment. Ayotingizga har oy beradigan alimentni necha oy to'lamadingiz? Shu mart oyidan beri to'lalgan. Mart oyidan beri to'lamadingiz. Ha, koronavirus boshlangandan beri to'lalganim yo'q. Tushunarli. Umumiyatcha shu Rossiyaga kelishimdan oldin aka 7 million so'm berganman. O'zbek so'mida. O'zbek so'mida 7 million so'm berib. Nima uchun? Shu aliment Rossiyaga chiqishimga. Ha, tushunarli. Qonun bor, do'stlar, shunaqa qonun borki, agar odamda aliment bo'lsa, chetga chiqa olmaydi. Siz o'shanda 7 million pul bergansiz. Oldaydan pul. Bu qancha vaqt? 1 yil mobilniga chegaralangan. 1 yil mobilniga. 7 million bu sizni 1 yillik oldaydan to'lashingiz kerak bo'lgan aliment summasi. Oldaydan to'lab. Siz oldindan to'lab Rossiyaga chiqib keldingiz. Chiqib kelganman. Chiqib kelganingizga qancha bo'ldi? 1.5 yil bo'ldi. 1.5 yil bo'ldi. Qarang, 1.5 yildan beri yanvar oyida kelganman 2019-yil. Qarang-da, 1.5 oyda 1.5 yildan beri siz aliment to'laganmiz, keyin beri kelib yo'q. Berdagi kelib $200 berganman undan keyin. Aha. O'zbekistonda ayolim bor, $200 bergan ijroga borib, summas dollar yuzasiga. 1.5 yil o'tgan-ku hozir. Ha, to'g'ri. 1 yilligini bergansiz, yana qolganini tushunarli. Shu 5 oylarga haqiqatan berilgan yo'q. Xudo xohlasa shu farzandimda operatsiyasi o'tgandan keyin uni aytsa ham, aytmasa ham, so'rasa ham, so'ramasa ham o'zim uchun farzandlar uchun beraman. Hech qanaqa u kommentariyaga bermayapti, beryapti deb uni aytganda ham, aytmaganda ham men bo'ynimdagi farzim ham, qarzim ham uni. Uni men obязательно beraman. Endi nima sabab bo'lib oralar buzilgan? Endi mani ishim mas'ul, endi baribir odamlar bilish kerak deb o'ylaymanda shu narsa. Endi aka, buni boshida bir arzimagan narsalar bo'ldi, keyin kattalashdi. Keyin shu kelishmovchilik, ketish, shu narsa ko'paydi oxirgi paytlarda. Keyin oxirgi paytda bu narsa ajralishga borishining sababi aka, men ishdan kelsam уже narsalarni yig'ishtirib ketgan ekan. Qayerga ketgan? Uyiga. Sabab shu yashamaslik bo'lsa kerak. Siz bilan. Men ikkinchi o'g'ilman. Qarri ona ota bilan yashardim. Ota-onamni hovlisida. Topishda nuqson bor edimi? Ketib qolganda ham sabab bo'ladi. Topish tutish aka, shu vaqtda men bir qassobni molini so'yib sotardim. Shu 4 kilo go'shtni pulini berardi bir kunga. Hozir 50 ming bo'lsa, hozirgi kunda 200 ming so'm. Yaxshi summa-ku.
Şu pülge işlerdim. İrtelip sol 3'te durup muhalim suyardım. Günü bilen göçünü satardım. Yüge kiysen şu işten yok eken. Keyin işitsek Rossiya'ga çıkıp gitken eken. Xotinimiz. Moskva şahriga. Sizlarda nima bor edi unda ZAGS'tan? ZAGS hamma narsa. Keyin bordik mahallaga kattalarga aytdi. Endi dedi, xohlasin kutsin dedi. Xohlasin uylansin, boshqa uylar qilsin dedi. Biz hech qanday qonun mahalla, hech qanday bizlar anomiz yo'q dedi. Shundan keyin ona otalarimiz maslahatlashib kelishib, mana ikkinchi oilamga qonuniy qonuniy ajrashdingiz? Ajrashib. Tushunishimcha, yana qonuniy uylandingiz. Uylandim. Tushunarli. Xudoga shukr, mana farzandimiz bor. Mana shuncha yildan beri ikkita farzandimiz bor-da. Yashayapmiz, biron marta bunaqangi yo mahalla yo uni onasi bunaqangi gap-so'z bo'lgan, xudoga shukr, baxtli oilalardanmiz. Endi bir Alloh taoloning bir sinovi ekan shu farzandimiz nuqson bilan tug'ildi. Endi balkim u meni gunohim uchunmi, boshqani gunohi uchunmi, uni qanchalik rost, qanchalik to'g'riligini bilmayman. Shu farzandimiz uchun murojaat qildik aka xalqqa. Lekin hozir uje qarang 400 qancha ham yig'ilib turibdi. 431 ming so'm yig'ildi. Rahmat. Qolgani yana bor. 230 ming. Oz qoldi do'stlar. Real agar kimni imkoniyati bo'lsa, motorni aytsam, menga sizni avvalgi hayotingiz nima, ular qiziqmasdi. Prosta kommentariyaga oydinlik kiritib ketyapmiz biz. Menga muhimi shu farzand va shu kichkina operatsiya bo'lsa, shu yaxshi bo'lib ketsa, mana shu shuning uchun biz mana shu videolarni olyapmiz. Shu narsani ham biz yurtdoshlarga aytib qo'yadik. Agar kimda imkoniyat bo'lsa, realni mana o'zingizlar kelib tekshirib ko'rishingiz mumkin. Karta nomeri yoki telefon raqamiga uchrashingiz mumkin Peterda bo'lsa. Realni shu bolaga qo'langan guncha yordam qilinglar. Ertaga shu balki aytadiku, hayotda bir kerakli inson bo'lib yetishadi. Agar kerakli inson bo'lib yetishsa, obshtoga bu hammamizni qo'shgan bir hissamiz bo'ladi. Çünkü şimdi şuna kapla bölgeyim şu, kapla cevapınızı. Özü aslında iki de farzantısı mı olmuyor mu? Üçte mi? İki de farzantım var. İki de farzantım. Ne komentariyede üçte yazılıyor. Lekin kanuni benim familiyemde üç ay aldım şu koronavirüs vaxtlarımı, şu telefon buldu Uzbekistan'dan. İçtik şu üçüncü farzantılı buldu. Oylaqıgam, onun benim haberim yok. Şu hakikaten ne şu farzandga guvohnoma kerak. Shu 3-chi farzandiga guvohnoma kerak. Shu haqda ham aytdi menga. O'sha vaqtda ishim kechida, kechgacha ishlardim. Guvohnoma nima uchun kerak? Endi agar otasi bo'lmasa, o'sha uchun-da. Ha, o'sha uchun men seni farzanding emas degan bir jo'nat dedi. Shuni bir vaqtim bo'lmadi. O'shani jo'natishga ham xohishim ham bo'lmadi, chunki farzand meniki emas-ku, menga u hech qanaqa qiziqi ham, yengilligi ham, og'irligi ham yo'q. Hozir bilmayman farzand. U bolachada ayib yo'q hech qanday qizchada. Endi 3-chi qiz haqida gapiraman. Ha, 3-chi qiz haqida. Uni meni hech qanday aloqam yo'q. Balkim oila qurib qilgan. U shu mendan so'radi, shu 3-chi farzand seni qizing emaslik haqida notarsdan jo'natdi. Действительно men shunga vaqt ajratib, chunki bir kun ishlab qo'ymadim deb yuborishdi, tushunishimcha. Ha, shu. Tushunarli. Yaxshi, maqsadim shu edi, kommentariyalar berilgan savollarga javob berdim. Agar yana qo'shimcha gaplaringiz bo'lsa, bemalol gapirishingiz mumkin. Akalar, ukalar, mana shu bu meni birinchi hayotim. U agar bu kommentariyani o'qigan bo'lsangiz, agar shunchalik hayotda yomon inson bo'lganimda, shu bolam, bu bolam uchun ham bolani katta kichiga yaxshi yomon bo'lmaydi, bu bolam uchun ham chiqmasdim Rustam aka. Agar shu kommentariyadagi yozilgandek gap. Qullaringizdan kelsa shuncha yordam qildingizlar, ozgina qoldi mana Rustam aka, o'zingiz ham gaplashdingiz doktor bilan. Ha, doktor bilan gaplashdik. Doktordan so'radim. Men aytdim, mana shuncha summa yig'ilgan. Qolganini ham xudo xolisi yig'ib o'ramiz. Vaqt ketkazmaslik uchun bolnitsaga yotqizaylik desak, doktor aytyapti, yo'q, polni summa yig'ilgandan keyin kassaga olib borib to'laysizlar, o'shandan keyin protsess bo'ladi, o'shandan keyin operatsiya qilinadi. O'shanda ham so'rayapman, operatsiya masalan qanaqa holatda bo'ladi? Bir marta bo'ladimi yoki повторный operatsiya bo'ladimi? Shu haqida bir aniqlik kiriting desam, 24-chi slokuni chiqaman ishga, bemalol kelsanglar, o'sha haqida hammasi haqida tushuntirib beraman dedi.
Endi doktor ko'ramiz. Lekin aytdi, shunaqa biz xohladik tezroq bo'lishini, shu o'borib shuncha summasi yig'ildi beramiz, qolgan summasini endi yig'ib-yig'ib sekin beramiz shu operatsiya jarayonida deb o'ylardik, niyat qiluvdik, lekin bo'lmaydi ekan. Qolgan summani to'lash kerak ekan. Endi mana shunaqa fondlarga murojaat qilinglar deyapti. O'ylayman, ko'zimiz yig'oramiz, xudo xolasa. Mana shu ozgina qoldi shu bir iltimos sizlardan shu farzandimiz shu kelajakda shu yaxshi inson bo'lib sog'lom bo'lar qatoriga qo'shilsa shu meni bitta orzuim hech kimni farzandi unaqa kasal bo'lmasin hech kimga buni yordam qilganlaringiz uchun katta rahmat qo'llab-quvvatlab yaxshi insonlar ko'p kommentariyada hammasi yaxshi gaplar ko'p yozib duoda hammalaringizga kattadan katta rahmat Şunaqa do'stlar, o'ylaymanki, videoga o'zingizlar fikrlaringizni bildirasizlar. Keyin yana shu narsani o'tmoqchiman. Choriyeva masalasi ham ko'p so'rayapsizlar. Nima bo'ldi, nima qo'ydi? Oxirgacha yoritib boraman degan edingiz-ku degandi. Men hozir baribir ko'rib turgan bo'lishi mumkin Choriyeva meni videomni yoki tanishlari studiyaga taklif qilaman. Hammasi haqida gaplashib olamiz. Chunki bu yerda ko'p yolg'on gaplar ham bo'lgan va Choriyevadan yig'ilgan qanaqangdir summa ham qolgan. Çünkü belki taklif qilamiz, kelsa o'tiramiz, gaplashamiz, hamma narsaga oydinlik kiritamiz, xalq ham bilishi kerak shu narsalarni. Atak menga hech kim hech qanaqa pul bergan yo'q, masalan, hech kim meni sotib olgan yo'q. Bu prosta bir yerda faktlar bor, birikdi, o'sha faktlarga bitma-bit turib gaplashsak, u maqsadga muvofiq bo'ladi. Shuning bilan do'stlar, ko'rsatuvimiz yakunlandi. O'ylaymanki, aksiyat qilasizlar, like bilan qo'llab-quvvatlaysizlar. Endi bu yerga qiziq bo'ladi. Va Selamlar Rahman Rustam edi. Kelgusi videoda görüşkünce hayır. Aman bugün.